Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarim. Bugun dasturimizda Dilfuza Ismoilova bergan intervyusida Jasur Umirov haqida o'z fikrini bildirdi. Kosonsoyda do'l yog'di. Endi esa xabarlarimizning to'liq tafsiloti bilan tanishamiz. Demak, hozir biz Dilfuza Ismoilova va aynan Jasur Umirov haqida qanday fikrda ekanligini bilib olamiz. Yaxshi ko'raman shu bolani. Nimagadir menga yoqadi, san'ati ham yoqadi. Ko'rganda qo'li ko'ksida necha marta tushadigan joyda menga opa kirib chiqing deb mana deyman. Hali so'ramasimdan mana shunaqa hurmatini qilib, u ham hurmat qilgan odam hurmat qilar ekan-da. Bu yaqingi bank bo'lgan shov-shuvmi? Men bu bolani to'g'risini aytaymi? G'unajin ko'zini qismasa buqacha ipini uzmaydi. Tushundingizmi? Turmush qurganmisiz yo'qmi hali? Ana, g'unajin ko'zini qismasa, men qiz rasi bo'lsangiz uyalaman deb boshqa gap. Agar gapirayotsam gap ko'p. Buqacha ipini uzmaydi. Uni o'zingiz bilasiz. Bu bola o'z-o'zidan bunaqa qilmaydi. Kallasi joyida, misol uchun. Bunga nisbatan uyushtirilgan narsa deb bildim, o'zimni fikrim. Mana chiqib keldi haqiqat, yozildi-yam-u. Bu narsa to'qilgan yoki mashina qilib turib, mashinaga xotin bo'lib olaman deyilganmi, xudo poshsho? Men bilmayman. Mani fikrim bu bola bunaqa qilmagan. Azizlar, endi esa keyingi xabarimizga o'tamiz. Kosonsoyda do'l yog'di. Do'l yerni qordek qopladi, ekinzorlarni vayron qildi. Uzumlar ham yerga to'kilib tushdi. Hamda sel bo'ldi. Daryo suvi toshib, bir nechta fuqaro daryo o'rtasida qoldi. Hamda favqulodda vaziyatlar xodimlari ularni qutqarib olishdi. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida muxbir qiz bo'ldi. Muxbir qiz doim harakatda. Agar lavhalarim yoqayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Xayr, sog' salomatlikda ko'rishguncha, salomat bo'ling azizlar.